haqida gaplashdik. La tuftahanna al-Qustantiniyya hadisidagi yana bir to'xtalib o'tib ketdik. Hadisni xulosasiga ko'ra bu hadislarni jamlab ulamolar Qustantiniyya 2 marta fath bo'ladi deyishgan. Birinchisi qilich bilan, ikkinchisi takbirlar bilan. İmam Müslim'de kelgan rivoyat takbirlar bilan endi hali amalga oshmagan u. Sahih rivoyat. Biz unga iymon keltiramiz. Albatta yana fath bo'ladi. Demak, qaysidir davrlarda İstanbul, undan tashqari Qustantiniyya faqat İstanbulga chegaralanmagan. Qustantiniyya Yevropaning juda katta regionlari, hali İslam kirib bormagan joylar bor. O'sha joylarni ham İslam fath qiladi. Endi qurol bilan bo'lmaydi. Takbirlar bilan bo'ladi. O'sha takbirlar bilan bo'lishi to'g'risidagi hadisni misol keltirib, fath qilingan ilk hadisning amalga oshgan bo'limini inkor qilishyapti. Sabab aqidalarini himoya qilish uchun 3-5 odam aqidasini himoya qilish uchun xashaviylik, salafiy ma'nosini gapirayotgan qadimgi mujassimalar bular. Qadimgi xashaviylar shular. Bugun zohir bo'ldi-da. Lekin inshaalloh bularga imkon bermaydi islom ummati. Lekin shular butun boshli hadisni amalga oshgan, ya'ni amalga oshib Qustantiniyyani ilk eshigini ochib fath qilib bergan islom ummatini amirlaridan bo'lgan. Maturidiylik aqidasiga aloqador bo'lgan kishini inkor qilib yuborishyapti. Va alaykum assalom. Tugadi? Ha, bo'ldi. Chiqamiz. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan Quddusni fathi haqida ham hadislar bor. Quddusni birinchi kim fath qildi? Hazrati Umar radhiyallohu anhu. Keyin kim fath qildi? Salohiddin Ayyubi. Salohiddin Ayyubini aqidasini tekshiring, Ash'ari aqidasida. Buni ham inkor qilisharmikan endi? Ash'arilarning haq ekanligiga, ya'ni ahli sunna val jamoa ekanligiga dalil. Mo'g'ullarni tiz cho'ktirgan odamlar, Ash'arilar. Mo'g'ullarni islom ummatini xonavayron qilgani islom tarixida ma'lum, to'g'rimi? Islomga eng katta, islom manbalariga, insoniyat tarixida eng katta zarar bergan jamoa mo'g'ullar. Mo'g'ullarni singari zarar bergani yo'q. Shularni tiz cho'ktirgan, orqaga chekintirgan millat islom millati va bular ahli sunna val jamoaning Ash'ari amirlari. Bu Ayz ibn Abdussalom rahimahulloh sultonul ulamo, bu kishi Ash'arilardan va Ash'ari Maturidiylar haqida o'zining kitoblarida ko'p ma'lumot bergan odam. Bu kishi odamlarni oyoqqa turg'azgan, amirlarga borib tushuntirgan, ular askar to'plagan va odamlarni tavbaga chaqirgan va ilk g'alabalarni shularning gapidan ilhomlangan amirlar amalga oshirgan. Ash'arilar bular. İslam tarixida Ash'ari Maturidiylarni İslam ummatining bashorati ekanligidagi ma'no mutawatir. İkkita odam o'zi Maturidiylar fath qilgan mamlakatga borib o'tirib olib, qarang-da, Maturidiylar adashgan deyishligidan ko'ra nonko'rligi yo'q. Bular nonko'r odamlar. Tuzini yeb tuzlig'iga tupurayotgan odamlar. Agar Qustantiniyyani Sultan Muhammad Fatih fath qilmaganda edi, u Turkiyaga borib hozir o'tirish olmadi. Turkiya hozir Istanbul bo'lmas edi nomi. Uni inkor qilishyapti yo, bo'lmas deyishyapti. Sahih Muslimda kelgan. Buni tadris deydi. Tadris gap o'yini, so'z o'yini. Ushlar haqida gaplashdik. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين